Radyo Philadelphia'da Sarban dasturunu işliyorsunuz. Yana bir bana assalamu aleyküm muhtemelen dostlar. Philadelphia'da saat kunduz 2'den 5 minut uttu. Radyo Philadelphia 106.5 FM tolkana da Sarban dasturu devam etmemiz. Еще раз добрый день, дорогие друзья. Philadelphia 2 часа 5 минут дня. Сегодня пятница, как обычно в это время. В эфире Радио Филадельфия, программа «Сарбон», Содружество узбекистанцев Большой Филадельфии. Мы сегодня говорили о... Продолжаем наш разговор, у нас тема сегодня одна, потому что у нас вот эта тема или вот это явление, так называемая «благосфера Узбекистана», стала играть, скажем так, значительную роль, как мне кажется, в жизни общества. И это происходит. У нас в студии вообще автор сегодняшней темы, которую я все приготовил, это журналист Бахадур Шарапов, Джамшед Хидиров у нас здесь, известные люди для наших постоянных слушателей. А на связи с Нью-Йорком у нас находится журналист «Голоса Америки» Соли Яхьёев, а также наш узбекистанский, американский видеоблогер Шахрёр Амонов. И Хуснедин Чулиев. Он сейчас отключился, но думаю, сейчас он нам еще раз позвонит. Мухтарам достар, давам этамыз. Біз блогерлер хақыда, оларды бүгінгі хайоттаги өзбекстанлик блогерлері бүгінгі хайоттаги орны хақыда гапыраткан едік. Шу нұқтай назардан bizda hozir bitta imkoniyat bor. Biz o'zbekistonlik jurnalist Nodir Yusupov bilan suhbat qurgan edik. Ruxsatlaringiz bilan o'sha Nodir Yusupov bilan kichkina suhbatimizni sizlarga e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Nodir Yusupov O'zbekistonda nashr qilinayotgan bolalar jurnalining bosh muharriri, tashkilotchisi, shu sohada juda katta ishlarni olib borayotgan yigitlarimizdan biri. Shu uchun bu ham bugungi ko'tarilayotgan mavzuda begona odam emas. Radio Philadelphia Sarbon. Nodir, assalomu alaykum. Avvalambor sizga rahmat. Bizni savollarimizga javob berishga tayyor ekanligingizni bildirganligingiz uchun. Biz yaxshi bilamiz, siz ancha yillardan beri shu O'zbekistonda bolalar uchun maxsus jurnallar chiqarish va bolalar uchun maxsus jurnal orqali bolalarni dunyo bilan tanishtirish, umuman bolalarni intellektual ongini ochishga xizmat qilib kelyapsiz. Buni biz juda yaxshi bilamiz. Jurnalistika sohasida sizni tahririyatingiz qo'shayotgan hissangizni tan olamiz. Endi bugungi mavzumizni agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, bugungi mavzumiz blogerlar, axborot texnologiyalari va farzandlarimizga axborot texnologiyalarining ta'siri. Bevosita sizni yo'nalishingiz deb o'ylayman. Birinchi savolim, umuman keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda blogerlar juda ko'payib ketdi. Hamma mana men blogerman deb chiqib, o'zining fikrini ayta boshladi. Bu qanchalik to'g'ri? Sizning nazaringizda bloger kim va u qanday bo'lishi kerak? Marhamat. Assalomu alaykum Bahodir aka. Suhbatga taklif qilganingizdan juda xursandman. Bugun ajoyib bir mavzuni yo'q, dolzarb bir mavzuni ilgari suribsiz. Bu juda ham muhim masala. Dunyo rivojlanayotgan ekan, jamiyatlar rivojlanayotgan ekan, demak, har bir jamiyatning rivojida insonlarning, fuqarolarning o'z fikr mulohazalari, o'z qarashlari mavjud bo'ladi. Bugun ijtimoiy tarmoqlar rivojlangan sari internet tarmog'ida blogerlar juda ham ko'payib bormoqda. Aslida bloger bu ijtimoiy tarmoqlarda kundalik yuritadigan insonlar sanaladi. O'sha insonlar jamiyatning rivojida qaysidirki bir ma'noda o'z fikr mulohazasini aytishga harakat qilishadi. Bu fikr mulohazalar qarabsizki, asta-sekinlik bilan jamiyatning siyosiy ijtimoiy hayotidagi bir o'ziga yarasha o'rinni egallay boshlaydi. Ushbu fikr mulohazalar jamiyatda, o'sha jamiyatda yashayotgan insonlarning fikr mulohazasiga hamohang bo'lib qoladi. Buning oqibatida ushbu fikrni bildirgan insonga nisbatan uni qo'llab-quvvatlovchilar ko'payib boradi. Natijada
blogerlik, bunu o'ziga yarasha aynı damda jurnalistikanın qaysidir bir yo'nalishi sifatida qarashlar ham vujudga kelmoqda. Aslida bu har bir insonning kundalik hayoti, kundaligi va bugungi kunda yashayotgan hayotda o'ziga yarasha fikr mulohazalar jamlanmasi desa mubolag'a bo'lmaydi. Bu albatta mening shaxsiy fikrim, blogerlarimizning yaxshi tomoni ham, blogerlarimizning yomon tomonlari ham bo'lishi mumkin. Chunki blogerlar o'zining shaxsiy fikrini aytadi. Blogerlarimizning ayrim blogerlarimizning qarashlari siyosiy sahnada qanaqadir bir o'ziga yarasha o'rin egallay boshladi. Albatta bu sahnada ushbu jarayonda ishtirok etayotgan blogerlar o'z manfaatlari nuqtai nazardan kelib chiqishi ham mumkin. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali mana shu o'z kundaliklarini yuritish orqali insonlar moddiy manfaatdorliklarni ham inobatga olib, o'shalar orqali mablag' topish imkonlarini ham yaratib bormoqda. Shunday ekan, blogerlikning ham ijobiy, ham salbiy tomonlari albatta bo'ladi. Mana shuning uchun ijtimoiy tarmoqlarda shaxsiy fikr mulohazalar maydoni sifatida foydalanilmoqda. İkinci savolim, murojaatim shundan iboratki, bugun mana internet tarmog'i chek-chegarasiz bo'lib ketdi. Bugun undan hamma xohlagancha foydalanyapti. U shunday cheksiz ummonki, bugungi kunda nimani istasangiz, uni topa olasiz. Sizga savolim shundan iboratki, bu cheksiz ummondan bizni yosh endi o'sib kelayotgan farzandlarimiz ham foydalanyapti. Bugun kichkina farzandlarimiz qo'lida ham telefon. Ular internetga kirishdi, ular ijtimoiy tarmoqlarga kirishdi, ayrim kattalardan ko'ra ham yaxshi biladi. Umuman bugun o'sha farzandlarimiz ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishi, to'g'ri foydalanishi uchun biz kattalar nima qilishimiz kerak deb o'ylaymiz. Ular shu o'zlar uchun samarali bo'ladigan, ularning fikrini, salohiyatini oshiradigan tarmoqlardan foydalanish uchun biz kattalar ularga qanday ko'mak berishimiz kerak deb o'ylaysiz? Bahodir aka, xafa bo'lmasangiz, bir narsani aytib o'tmoqchiman. Siz hozir internet tarmog'ini bir ummonga tenglashtirdingiz. Menga qo'yib bersa, internet tarmog'ini koinotga tenglashtirardim. Shu darajada chek-chegarasiz bo'lib ketdiki, xohlagan sohada, xohlagan yo'nalishda, xohlagan savolingizga javob topish imkoni mavjud bo'ldi. Mana shu o'rinda axborot texnologiyalari shu darajada rivojlanyaptiki, bugunga kelib hattoki sun'iy intellekt ham yaratilmoqda. Butun bir rivojlanayotgan davlatlar, rivojlangan davlatlar sun'iy intellektni yaratish ustida ish olib boryapti. Demak, sun'iy intellektni yaratish uchun inson ongida undan-da ziyod axborot manbasi bo'lishi kerak. Bu axborot manbasini qanchalik tez, samarali o'zlashtirish insonning o'ziga bog'liq ekanligidan dalolat beradi. Internet maydonida, ijtimoiy tarmoqlardagi ma'lumotlarni hattoki inson ongi uni filtr, sintezlash imkoniga ega bo'lmay qolyapti. Chunki rivojlanish shu darajada tezki, biz agar internet tarmog'i orqali ma'lumotlarni o'rganmasak, internet tarmog'idan samarali foydalanmas ekanmiz, unda har bir qilayotgan ishimiz besamar bo'lib boraveradi. Nima uchun? Chunki bu borada amalga oshirilayotgan ishlarning hammasi o'sha axborot texnologiyalariga, ijtimoiy tarmoqlarga, internet tarmoqlariga bog'liq bo'lyapti. Endi qarang, boya o'zingiz aytdingiz, farzandlarimizga qanday maslahatlar bersak bo'ladi? Agar biz axborot texnologiyalarini samarali foydalanishni bilmas ekanmiz kattalar, qanday qilib kichkinalarga, farzandlarimizga, bolalarimizga u axborot texnologiyalaridan to'g'ri foydalanishni o'rgatishimiz mumkin. Shuning uchun biz farzandlarimizdan birozgina ortda qolib ketyapmiz desam xato qilmagan bo'laman. Chunki ular bugun o'sha axborotning qoq markazida dunyoga kelib, o'sha axborotlardan foydalanishni o'rganishyapti. Lekin to'g'ri aytdingiz, to'g'ri noto'g'ri ma'lumotlar juda ham ko'p. Noto'g'ri
noto'g'ri ma'lumotlardan foydalanmasligi uchun avvalambor uni sintez qilishimiz biz kattalar, filtrdan o'tkazishimiz va so'ngra o'shani to'g'ri tushuntira olishimiz lozim bo'ladi. Shuning uchun bir jarayonni aytib o'tadigan bo'lsak, farzandlarimizga qaysi biri to'g'ri, qaysi biri noto'g'ri ekanligini o'zimiz bilmasak, qanday qilib ularga bu narsani tushuntirib bera olamiz? Shunday ekan, farzandlarimiz bugungi kunda bundan to'g'ri foydalanish uchun avvalambor o'zimiz uni to'g'ri ekanligini anglab yetishimiz kerak va ma'lumotlardan qanday foydalanish kerakligini bevosita birgalikda o'rgatishimiz shart. Aslida farzandlarimizning qiziqishlariga e'tibor qaratmaymiz biz. Ularni qanaqangi ma'lumotlarga ehtiyoji borligi bilan qiziqmaymiz. Agar biz ota-onalar mana shu bilan qiziqadigan bo'lsak, albatta u ijtimoiy tarmoqlardan, internetlardan, axborot texnologiyalardan to'g'ri yo'lda foydalanishadi. Mana shuning uchun har bir ota-onaning avvalambor e'tibori o'sha axborot texnologiyasini o'zi yaxshi tushunib, anglab yetishi lozim bo'ladi. Navbatdagi savolim umuman ijtimoiy tarmoqlarning foydasi va zarari haqida. Ko'proq foydasi bormi? Zararı mı axborot texnologiyalarini? Doğru, bugün zaman o'zgaryapti, bugün turmuşumuzda axborot texnologiyalarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Lekin shuning bilan birgalikda uning foydasidan ko'ra ayrim holatda zararlarini ham ko'ryapmiz. Shu uchun foydasi ko'pmi, zarari ko'pmi? Qisqa lo'nda mana shu savolga bir javob qaytarsangiz. Bahodir aka, ushbu savolingizga quyidagicha javob bermoqchiman. Foydasi ko'p desam, mubolag'a bo'lmaydi. Sababi axborot maydonida ma'lumotlarni qanchalik ko'p oladigan bo'lsak, miyamiz shu darajada rivojlanib boraveradi. Agar ma'lumotni tahlil qila olmasak, bu zarar bo'ladi. Demoqchimanki, ijtimoiy tarmoqlarda foydasidan ko'ra zarari ko'p ham deb bo'lmaydi. Zararidan foydasi ko'p ham deb bo'lmaydi. Eng asosiysi undan nimani qidirishingizga bog'liq. Radio Filadelfiya Sardor. Aziz do'stlar, bu o'zbekistonlik jurnalist Nodir Yusupov edi. Tushunishimcha, u kishi hozir bolalarga mo'ljallangan jurnalda rahbari. Bizning Nyu-Yorkdagi do'stlarimiz eshitishyaptimi? Numamız yomon kelyapti shekilli. Chaqirib bizni eshityapsizmi? Mana eshityapman, suhbatni ham eshityapman. Ha, hozir bitta Shahriyor, siz bilaman, mana bu nima deymiz, huquq tartibot tizimi bo'yicha xabaringiz bordi, o'sha sohalarda o'qigansiz, ishlagansiz. Bir nima boru, haligi jabrlanuvchi deyiladimi, nimada? Mana shu jinoyat sodir bo'lgan bo'lsa, ayblanuvchi va jabrlanuvchi bo'ladimi? Da. Ikki tomon bo'ladi, ayblanuvchi hamda jabrlanuvchi. Men aytmoqchi bo'lganim, o'sha men to'g'ri ishlatyapmanmi o'sha so'zni, atamani deymanda, endi masalan bitta bloger chiqib, butun hammaga, nimaga, Facebookda hamma joyga ikkinchi, endi men nimani so'ramoqchimanki, jabrlanuvchi nima deydi ruscha? Nimaga aytsak, потерпевший, а? Пострадавший, потерпевший. Endi uni bir nima deydi? No adabiy bir boshqacha nimasi bor, terpila deydi, a? Bu endi chiqib olib, bittasi ikkinchisini sen terpilamisan deb bir xuddi so'kish gap aytayotgandek qilsa, men aytmoqchi bo'lganim, mana shu o'zbek blogosferasida noan-anaviy yoki nima deymiz, jinoyat deymizmi, shu jinoiy dunyoga yaqin bo'lgan o'zining bir lug'ati paydo bo'ldimi? Odamlarga men bu narsani o'zimdan ham qiyosda bir oddiy bir so'zni bir joyga bir 4-5 kishi o'qiydigan joyda yozdim-da. Endi shu deysiz, profillarga kirib ko'rasiz-ku insonlar, yosh-yosh yigit-qizlarda. Yes, siz nima deb yozyapsiz? Siz nimaga bu so'zni bu yoqda yozdingiz? Tez olib taylang bu so'zni, undan-bunday. Keyin men majbur bo'lgandim, olib o'sha o'zbek tilining imli nimasi bor, lug'ati.
Oşu sözlü manasını köçürüp yazıp verdim ki, ben karayla, bu sözlü manası bana mı naka, bu nasıl, kayırdan doğru işletilgen iken de. Siz özünüzü bloginizde makul kuzatı bu arama şahir yok, siz adami til işletasız lakin, şu değil mi? Şahri yok. Merhaba, ben kadar keşlerim ben. Siz ha? Savalınızı eşittim. Ben bloglarımda yürütü öpkenimde indi. Kubra adabi tilini işletmemem. Sebep adabi til bu barçamız mümkün benimce en kolay bulgen til deyip bilemez. Sebep Uzbekistan'daki barça vlogatlarını uzge hası şivaları mevcut. Min kaysır vlogat şivasta bir anıqı yapırışını ne dedi bilmegenim. Çünkü belki hamamız için kolay bulsun deyip şu adabi tilde kubra yapıramam ve adabi tilde yapırgenimde itirazlar hem kamroh buladı degen fikirdemem. Ya adamla düşünüyordu mu? Siz ayet etken yapılardı mı? Ayet etmek ama adamı yazsam düşünme yaptı adamlar bana. Lekin düşünmeyenler hem buladı. İzohlarda kuramız. Bazı bir sözlerini düşünmeyenler hem var. Hatta ki özümüzde hem müracaat kıladı. Şimdi hemen hem cevap veriş mümkün imez. Bana şimdi hangi düşünmeyen insanlar ya masakat belgen bulardım. Kupurak kitap okuşunu. İnternette şunçaki bir keraksiz narsalarga vaqt sarflagandan ko'ra balki kitob o'qisa shunga qarasa dunyoviy qarashi ham adabiy so'z boyligi ham shunga qarab ortib boradi. Endi albatta o'zbek tilini o'ziga yarasha me'yorlari bor-da Bahodir aka. Biz qachongacha masalan deylik xasaki tilda yoki ko'chani tilda gapirishni o'rgatamiz nimaga? Biz mening nazarimda bugun mana o'zbek davlat tili haqidagi nimalari masallar ko'tarilyapti. Shu uchun mening nazarimda Shahriyorning fikri juda to'g'ri. O'zbek tili me'yorlariga rioya qilgan holda bugun biz o'rgatishimiz kerak uje biz. U eshituvchimizni, o'quvchimizni o'rgatishimiz kerak. Majburlay olmaymiz, to'g'rimi? Yo'q, majburlay olmaymiz. Tushunmaydi sizni. Siz unga adabiy tilda gapirsangiz, u sizni tushunmaydi. Terpila deb baqirsa, bittasi Toshkentda shekilli, ikkinchisi Gollandiyada mi? Bir-birovini shunaqa so'zlar bilan nima qilyapti? Men qoyil qolganim, hali aytayapman, profillarni ko'rish mumkin, unga komment yozayotgan odam, "Ye, haq gapdi, gapirding. Malades, otangga rahmat." Bu bir tomondan kulgili, lekin ikkinchi tomondan mana shu oxirgi yillarda shu narsalar be'etibor qoldi, ya bilmadim men. Endi nima, men faqat bitta narsadan xavotir qilamanki, sizga oson ana haligi nimada o'tirib olib aql o'rgatish degan bir tanbih eshitishdan ham qo'rqaman. Qaysi ma'noda haqiqatan, balki men o'sha yerda ishlagan paytim bo'lgan vaqtim hamma lozim ishlardi qilmagandirman, shuning uchun oxirgi masalan men ularni Amerika kelib yashayotgan yoshlardan men bilaman, ular ko'p narsani bilmaydi, tushunmaydi. O'sha boyna siz aytgan xasaki tilda gapirishadi. Bu qachongacha Bahodir aka? Yo, bu qachongacha emas, buni nima qilish kerak? O'rgatishimiz kerak. U sizni bugun tushunmay ertaga tushunadi. Men qarang, siz hozir qancha nima qilmasangiz, sizni u boynagi yigitda 500 mingta yo'q, qizcha bor-ku, bitta qizcha bor ekan. Shahriyor 475 mingta podpishchigi bor o'zbekistonlik. Haligi to ko'ylagini qo'yadi, haligi labini shirayotgan ovqatini qo'yadi. Endi Bahodir aka, bunaqangi agar podpishchilar soniga qaraydigan bo'lsak, shunchaki o'zining tashqi go'zalligini ko'rsatayotgan blogerlarning hattoki 3 millionga yaqin podpishchilari bor, o'zbekistonliklar haqida ham bilamiz. Lekin ming afsus, buni bu uning obunachilarining haq-huquqi, bu ularning tanlovi. Biz ularni tanqid ham qila olmaymiz, lekin til masalasiga keladigan bo'lsak, bu faqatgina blogerlar o'rtasidagi muammo emas, hattoki televizionalarda bugun shevaga to'la bo'lgan ko'rsatuvlar bor, mana shunaqangi shevada uyalmasdan bemalol ko'rsatuvni olib borayotgan jurnalistlar ham talaygina. Buni nom-nom aytish shart emas. Bu narsa televiziyamizning ichida ham bor muammolardan biri. Endi bu davlat televiziyasida emas, lekin bugungi kunda O'zbekistonda juda ham ko'plab televiziyalar faoliyat olib boryapti. Jurnalistlarning o'rtasida ham bor muammolar. Endi blogerlarni qo'yaverasiz. Endi bu bo'lsam shunday bo'lyaptiki, biz haligi eskicha fikrlayapmiz-da, hammani bir ramkaga solish, qonun qoida ishlab chiqish, yoki bu noto'g'ri mi? Masalan, hozir Sharipov aytayaptilarki, ular qachongacha bizda mehlayamiz, endi ular bizni eshitmayapti, ko'rmayapti, u o'shani ko'ryapti. Qanday biz uni fikrini o'zimiz? Masalan, aytaylik, bugun ham biz mana shu o'sha ko'chadagi gaplarni, so'kinish gaplarni aytib, agar ular tushunish kerak bo'ladigan bo'lsa, keling, biz ham bugun mana biz haqimizda ketmayapti-ku gap. Biz
qanaqa narsa o'ylab topishimiz kerakki, o'sha aytgan auditoriya bizga kelib, endi xohlardik bizlarni ham eshitishlarini. Soliy Yahyov, eshityapsizmi bizni? Soliy ham aytdi boya, o'qitish, o'rgatish. Bahodir aka, mana shu gaplarga men o'sha 2000-yillarda biz men intervyuda ishlagan paytimda so'z erkinligi degan bir film ustida ishlagandik. Ve ben Samarkand'daki köçelerde o adamların fikrini yazıp algandım videoya. Şu söz erkinliği siz için nümadip. Yani bizler de Özbekistan'daki respondentler, savalge cevap veruçu sohbetdaşlarımız adabi tilde, hareket kılıçtı, bir fikirlerini bayan kılıçtı ve cüda kıymalıçtı. Ve o film hayal bugandan ki bir vakıya isimli getirdi, hazır sohbet kılıyamız. Hocam da isimde yok, Rusya'dan mıdır, kaysıdır bir Sabık Sovet Respublikası'ndan bir kişi çıkıp aydı ki siz söz erkinliği hakkında gelmeyapsınız ha, dedi. Lekin bana ben hazır bitti, sokunaman dedi, ona şunu çıkarasınız mı, dedi. Demek o işe arkalı o söz erkinliğine münasibatını bildirgendi. Ben böyle şu üçü Şahriyar başıda ettiler. Ben söz erkinliği tarafı doğrum var. Lekin til erkinliği imaz değil. Elbette bana şu ciddi mürakkep saval. Şeva ve tilinin rivacı. Elbette bu mesele bugünkü mavzuyumuzdan biraz alakı da mavzu ve cüde nazik mavzu, cüde katta mavzu. Çünkü biz mesela tilde organiz paytada çünkü amin bol yapmaz ki mesela İngiliz tilini organiz için cüde keng imkaniyatlar yaratılıyor. Halbuki Özbek tilini rivacını, ben uzman, eski Özbek yazılımı az yine organizmi. Demek til bilen şugullanırken alakı da bir ilmi işler cüde kam kılınadı. Şu arada o Eldar Asanov degen mutakassiz til mavzusuge, til rivacıge bahsengen Telegram'da grubunu tüzgen ve sahada o fikir karaslarını, ilmi işlerden bir parçalar verip boradı. Agar da bana şu mavzuda kimdir kızıksa, benim için tavsiye kılamadı şu Eldar Asanov'un Telegram'daki kanalına ulanıp o'sha til mavzusidagi o'sha sheva bo'yicha munosabatlarni o'qisa juda foydali bo'ladi. Chunki albatta agarda odamni erkin gapirtirishni xohlasak, biz uni o'sha qaysi shevada va qanday qilib bayon qilayotganligiga bir erkinlik yaratishimiz kerak. Erkin muhit yaratishimiz kerak. Ya'ni u masalan ko'pchilik bilan men o'zim jurnalistik faoliyatim davomida qiyin ahvolga tushganligimning sababi ham shu, men savol beraman, u juda yaxshi mutaxassis, lekin aytaman, gapira olmayman deydi. Ya'ni bu o'sha jamiyatda adabiy tilda gapirishim shart degan bir korkuvni joriy qilinganligining bir asorati deb o'ylayman men. Shuning uchun albatta bu masalaga juda mana shunday nima deydi, dogma sifatida qaramasdan birozgina shu ilmiy jihatdan qarab kelib chiqib nimadir o'ylab chiqishimiz kerak. Albatta qilish kerak nimadir. Lekin o'sha odamlarimizni gapirtirish uchun imkoniyat yaratadigan darajada qilinishi kerak. Ya'ni butun o'sha tilingizga shevani chiqarmaysan deb o'sha taqiqni joriy etilmasdan, balki qaysidir yangiliklarda mumkindir, lekin bir filmni ishlashda esa albatta adabiy tilda tavsiya etish kerakdir. Lekin yangiliklarni chiqarishda yoki bir ijtimoiy iqtisodiy muammolarni yoritadigan bir ijtimoiy ko'rsatuvlarda birozgina imkoniyat berish kerakdir. Lekin meni tashvishlantiradigan o'sha filmlarda sheva kirib ketyapti. Chunki adabiy narsa kirib ketsa, demak bir xatolik bor. Lekin mana masalan fikrni bayon etish paytida qanaqadir bir tilni teva bilan bir bayon etsa, men unga u darajada yomon qaramayman, chunki u o'sha joyni, o'sha mahallani, o'sha odamni borligini ko'rsatadi. Rahmat. Tushunarli. Husniddin, shu yerdamisiz? Yo'q, Husniddin bu yerda emas. Telefon qilsa. Telefon qilsa kerak. Джамшет, ну, я так понимаю, что вы поняли, о чем мы здесь говорили.
Вопрос возник такой, да, что существует проблема, достаточно серьезная проблема. Мы пришли к тому, там, начали думать о том, вот, наверное, Хусни, ты не звонит. Алло. Мухтарам Башевичи, эфирне иштеткендим. Hozir siz bizni eshitib tura olasizmi? Qo'ymasdan telefoningizni. Hozir Jamshid bilan bir nima qilib olaydi. Bo'ladimi shunday qilsak? Iloji bormi? Albatta, albatta. Rahmat. Rahmat. Bir minutga qo'ymay turing. Jamshid, вот смотри, мы начали говорить о том, ну, как и всех, мы же здесь взрослые люди, и кто на линии сейчас, и кто в студии, да, у нас есть дети, внуки даже, да? И мы говорим о том, что мы понимаем, что вот та информация, которая... Если мы сегодня говорим о блогерах и о социальных сетях, вот, по нашему мнению, идет там ненужная, да, скажем так, не будем же говорить, что негативная там еще какая-то. Да, вот давайте скажем, ненужная для наших детей информация. Мы же, и вот было предложение журналиста, главного редактора детского журнала, да, из Ташкента, Надыра Юсупова, он говорит, что родители или взрослые должны, да, как-то этот вопрос контролировать. Вот как человек, ну, достаточно опытный, скажем, да, как родитель, как живущий человек в Америке, вообще реально это контролировать, что наши дети слушают, смотрят и так далее? Ну, я думаю, что здесь подход индивидуальный у каждого человека. Например, если я буду говорить, исходя из своего личного опыта, у меня, слава Всевышнему, трое детей, которые все... Трое имеют телефоны, смартфоны, интернет постоянно подключенный. Они все подключены на многих социальных сетях. Но как ответственность, чувствуя ответственность за благополучие, за будущее своих детей, как, скажем так, любящий отец, если можно так сказать, заботливый, я, конечно, стараюсь всячески контролировать. У меня есть такая возможность, потому что будущее моих детей для меня не безразлично. Я найду 5-10 минут времени дома после работы, когда после ужина, скажем так, спросить сына или у дочери, куда ты заходишь, каких каналах ты подписан. Если на то пошло, ну, конечно, это свобода, их не каждый, но в моей семье все-таки я имею такое право взять на руки телефон сына и ковыряться. Это ничего плохого в этом нет, если он позволяет. То есть посмотреть, какие сайты он заходит. Потому что дети, они в основном в переходном возрасте, они очень уязвимы. Они могут зайти... То есть, как вам сказать, я не сторонник ущемлять права детей, абсолютно нет. Мы должны им свободу дать, полную, но при этом контролировать. Контролировать, то есть под контролем свободу. Если мы не будем контролировать, если они будут заходить, извините за выражение, всячески оппозиционные или политические, или порно-сайты, или куда-то, они могут меняться мышлением. Это мое личное мнение, я не навязываю свое мнение. Просто вы спросили из твоего личного... Не-не-не, я улыбаюсь не из-за этого, я просто предполагаю, да, ну вот, насколько я... Подождите, ну, я другое хочу сказать. То есть, это как бы вопрос и вот это размышление, да, то есть, мы, если я вас правильно понимаю, должны сформировать... чувство вкуса, чувство понимания, да, того контента, который они должны смотреть. Из того, что мы сами имеем. Нет, понятно, я имею в виду, мы должны им дать приоритеты, конечно, правильно? Конечно, вот это, ну, то есть, как и любой родитель маленькому ребенку, мы должны сказать, это хорошо, это плохо. Конечно. И данной ситуации, и, при том, что, так сказать, цифровая эпоха, интернет и так далее, то есть тот же принцип должен здесь и работать. Естественно. А вот, как говорится, методика, как это делать, вот вы вот так делаете, например. Да, каждый выбирает сам. Энди, мен Хуснуддин гапда саволим бор эди. Хуснуддин, эшитяпсизми? Labbay Bahodir aka. Endi eshitishga tayyorlanish jarayonida siz bilan muloqotda bo'lganimda sizni bitta fikringiz menga yoqdi, bunday dedingizda. Bugun axborot texnologiyalari rivojlangan zamon, mana shunday rivojlanayotgan paytda yoshlarimiz uchun shunday bir sharoitlar yaratib berayotgan bir paytda nega bugungi kunda o'sha navoiylar,
Ulug'beklar, İbn Sinolar yetişib çıxmayapti. O'sha Boburlarimiz, İbn Sinolar, Navoiylar o'sha Shamchiroqlarda o'tirib yozib katta bir mana shunda bir darajaga yetishgan, lekin bugun nimaga bular yetişib çıkmayaptı? Man masalan hozir shu ko'rsatuvimiz, eshitirishimiz axborot texnologiyalarga bog'lab gapirgan paytda shunaqa bir informatsiyalar zo'r paytda nimaga bugun yoshlarimiz chalg'ib qolyaptimi? Buni ichida qolib ketyaptimi? Nima deb o'ylaysiz? Bu narsani nafaqat bundan 10-11 asr oldin yashagan masalan Beruniylar davridan bundan 100 yil oldin yashagan ulug' shoirlarimiz bor. Yozuvchilarimiz bor, kashfiyotchilarimiz bor. O'shalar misoldan ham olish mumkin, bilasizmi nima? Boya bitta savol berildi, nima qilishimiz kerak deb boshlovchi aytdilar. Masalan, yechimini oldik. Masalan, turli xil axborot oqimlari kirib kelyapti chetdan, kerakli, keraksiz, u yerda to'g'ri ma'lumotlar bor, noto'g'ri yoshlar tarbiyasiga ta'sir qiladigan ma'lumotlar bor. Mani fikrimcha bitta narsa bu ham bo'lsa, ta'lim tizimini tubdan isloh qilish. Bu bog'chadan boshlang'ich ta'lim, o'rta ta'lim, o'rta maxsus va kerak bo'lsa undan keyin yuqori oliy ta'lim bosqichini umuman vatanimizda, respublikamizda ta'lim tizimini boshdan tubdan isloh qiladigan davr keldi deb o'ylayman. Aynan yoshlarimizga ularning kichkinaligidan endi esini tanishidan agar to'g'ri ta'lim berilsa, ularga nima yaxshi-yu nima yomonligi o'z vaqtida o'rgatilsa, ular o'sha blogerlar faoliyati deymizmi, bugungi kirib kelayotgan axborot oqimini o'ziga to'g'risini qabul qilib oladi, noto'g'risini u kuzatmaydi va buning natijasida o'z-o'zidan mana hozirgi kunda iqtisodiy manfaat deymizmi yoki bilmadim, hobbiga aylanib qolgan ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi blogerlarimizning faoliyati o'z-o'zidan cheklanib, o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi deb o'ylayman. Mana shu o'rinda fikrimni aytmoqchi edim. Ta'lim muassasalari tomonidan berilayotgan ta'lim to'g'ri, o'z yo'lida u bilim berishga asosan qaratilgan, lekin avvalambor juda katta narsa, juda katta e'tiborni tarbiyaga berish kerak. Tarbiya esa albatta oilada bo'ladi. Agar har bitta ota-ona o'zida mas'uliyatni his qilib, bolani o'sha o'zimizni eskicha o'zbekona qilib aytganda beshikdan boshlab tarbiyalab borsa, albatta. To'g'ri. Chunki maktabda baribir u blokka kirma, bu blokka kirma degan gaplar juda kamdan kam ishlatiladi, ustoz. Asosan ta'lim berishga qaratilgan. Tarbiya esa oilada bo'ladi. Ayniqsa bu Amerika qo'shma ta'lim. Gapiring. Shu ta'limni ham agar to'g'ri berilsa, nima oq, nima qora, nima yaxshi, nima yomonligi aynan hozirgi paytda mana o'sha Xitoyda yuz bergan o'sha pandemiyaning o'z vaqtida jamoatchilikka, ommaga oshkor qilinmay yashiringanligi bugun butun bir dunyoda juda katta muammoga olib keldi. Shuning uchun aytayapman, agar ma'lumotni qaysini o'z vaqtida olish kerak, qaysini olmaslik kerak, o'shanga to'g'ri ta'lim berilsagina yoshlarimiz albatta oilani ham, ota-onani, aka-ukalarini albatta o'zini o'rni bor. Yana bir jihati shu, men juda xafa bo'layotgan tomonim ta'lim tizimini isloh qilish vaqti yetdi. Tushunarli. Endi bitta narsa, men ruxsat bersangiz Bahodir aka, ham Shahriyorga, ham Husniddinga, ham Solega murojaat qilmoqchiman. Blogerlarni O'zbekistonda rivojini ta'minlash uchun qanday takliflaring bor? Bugun nimalar yetishmayapti blogerlarimizga? Qanday qisqa takliflaring bor? Men shaxsiy fikrim, blogerlarni agar ona tilimiz haqida, tariximiz haqida yoki bo'lmasam jahon adabiyoti, o'zbek adabiyoti qaysi kitoblarini o'qishni maslahat ber. Mana marhamat, shunaqa blogerlar ochilsin. Yoshlarga ta'lim beradigan, ular to'g'ri yo'nalishga yo'naltira oladigan, bu ham tarbiyani, ta'limni bir yo'li deb o'ylayman. Masalan, balki men bilmasman, lekin biron marta ko'rmadim hali bironta ijtimoiy tarmoqda o'sha blogerlarimizni ilmiy omma adabiyoti, jahon adabiyoti yoki bo'lmasa o'zbek adabiyoti yoki tarixi, tili haqidagi bir yo'nalishda blogerlik faoliyat olib borayotganini hali ko'rmadim. Vaholanki ingliz tilini o'rgatadigan juda ham ko'plab blogerlar bor.
kitap. İhtisaslaşıyor, doğru mu? İhtisaslaşıyor, elbette. Doğru. Şahriyor. Taklifa keladigan bo'lsak, bugungi kunda blogerlar bilan hamkorlik O'zbekistonda deyarli boshlangan, blogerlarga quloq solayapti. Mana shunaqangi blogerlarga quloq solish, ya'ni blogerlarda ko'pchilik blogger deb past nazarda qarayotgan odamlar ham bor, aksincha blogger ham bu bir jamiyatning vakili, jamiyatning asosi. Ularga quloq solish kerak, ularni ko'tarayotgan muammolarga e'tibor qaratish kerak. Blogerlar xato bir yoki bo'lmasa bir boyagi yuqorida aytilgandek firibgarlik ishlariga aralashib qolganda albatta ularni ularga ham jazo muqarrar ekanligini balkim aytib o'tish kerak. Blogerlarga xos o'ziga xos bir tartibni ham joriy etish kerak. Sababi agar eslaydigan bo'lsak, avtomobil yaratilgan payti yo'l qoidalari bo'lmagan, svetoforlar bo'lmagan. Lekin talabga qarab taklif ham deganidek blogerlarni demak biz tan olishni boshladikmi? Ularga quloq tutish kerak, kerak bo'lsa ular bilan bir o'zaro bir muloqot qilib, qanday ularning nimalar qiynayapti, ularga qanday sharoitlar yaratib berilishi kerakligi uchun ularga quloq tutish kerak deb o'ylayman. Va ularning mas'uliyatini ham oshirish. Mas'uliyatini ham albatta oshirish kerak, chunki mas'uliyat yo'q joyda qo'pol qilib aytganda katta bir xatolar, mana shunaqangi firibgarliklar yana ko'paysa ko'payadiki, hech qachon kamaymaydi. Solijon, marhamat. Endi men mana shu taklifga kelganda xohlardimki o'sha O'zbekistonda o'sha Rossiyada yo'l qo'yilgan o'sha nimani xatoni nima qilmaslik kerak, yo'l bermaslik kerak. Ya'ni qonunan biz ularni o'sha litsenziyalashimiz kerak yoki boshqa shunga o'xshash bir qatulni o'sha taqiqni anglatuvchi bir qonun qoidalarni qabul qilmasalar keyin albatta O'zbekistonda o'sha internet taraqqiyoti ta'minlansa va o'sha senzura agarda senzuraga yo'l qo'yilmasa blogging rivoj topadi. Mana shu blogerlar orqali jamiyat o'zini o'zi adolat qiladi, o'zini o'zi bir yo'lini belgilashga bir imkoniyat topadi. Chunki matbuot, blogging, bular hammasi o'sha axborotni ommaviy axborot vositalari yangiliklarni va bo'layotgan voqealar haqida bir xabarlarni yetkazib turib, uni bir odamlarga bo'layotgan voqealarga odamlarning munosabatini ishtirokini ta'minlayotgan bir uzilib qolyapti. Sal uzilib qolyapti. Jamshid, marhamat. Hurmatli suhbatdoshlarim, aziz boshlovchi, blogerlar blogerlik faoliyatini rivojlantirish, uni qandaydir bir to'g'ri yo'lga solish masalasida fikr bildiradigan bo'lsam, taklif kiritadigan bo'lsam, mana deylik, hozirgi 2 soatlik suhbatimizni nechta bloger eshitdi? Nechta bloger shundan xulosa chiqardi deb o'ylaysiz? Sanoqli. Hammasi emas. Shu maqsadda endi bu qanchalik bu taklifim real yoki no real, men aniq ayta olmayman, lekin O'zbekistonda O'zbekiston blogerlari assotsiatsiyasiga o'xshagan biror bir jamoaviy tashkilot tuzilsa, to'g'ri. Endi O'zbekistonda biror bir o'sha O'zbekistondagi blogerlarni birlashtiradigan boshini o'sha assotsiatsiyaga ularni a'zo qilib, hech qanday badalsiz, mayli, hech qanaqa to'lovlarsiz, iqtisodiy nima deydi, talablarsiz O'zbekiston blogerlari assotsiatsiyasi bo'lsa-yu, endi taxminan shunga o'xshagan, balkin boshqacha nomlanar. O'sha assotsiatsiya blogerlarga o'zining taklif mulohazalarini berib tursa vaqti-vaqti bilan, biror bir noto'g'ri faoliyat yuritayotgan blogerni o'rtaga olib chiqib, o'zaro muhokama qilishsa, o'quv mashg'ulotlari, treninglar o'tkazilsa, ularga o'zbek tilida, sof o'zbek tilida, adabiy tilida blog olib borishni o'rgatadigan taxminan. Endi demoqchiman-da, o'sha assotsiatsiyani o'zining nizomi bo'lsa, blogerlar bilan faoliyati bo'lsa, davlat organlari bilan rasmiy jihatdan aloqalari bo'lsa, ularni huquq, imkoniyat va boshqa majburiyatlarni belgilab beradigan biror bir huquqiy baza kerak. To'g'ri. Huquqiy baza.
ma'muriy huquqbuzarlik, jinoiy huquqbuzarlik kodekslarida ko'rsatilgan statyalardan tashqari yana biror bir huquqiy baza bo'lsa, rasmiy davlat adliya vazirligida, o'sha O'zbekiston adliya vazirligida ro'yxatdan o'tgan huquqiy baza bo'lsa, ularda ozgina bo'lsa ham mas'uliyat yanada oshadi degan fikrdaman. Shunday bir tashkilotni tashkil qilish fikrim. Men har safar mana shunaqa takliflarni eshitsam, ya umuman bugungi suhbatimiz haqida gapirmoqchi edim. Takliflar sizning taklifingiz to'g'risida emas. Har safar shunaqa muammolar bo'ladi-da. Am bilmayman kimga aytish kerak, nima uchun har juma kuni mana shu bizni studiyamiz mana oynamni tagida o'sha o't o'rish kerak, bilmaysizlarmi sizlar? Har safar shu paytda kelib bular o't o'radi. Shuna ovozi. Shuna ovozi traktor ishlayapti. Shuni ertalabdan qilsa bo'lmasmikan deyman, yoki kechroq qilsam. Hozir chiqib gapiraman, chunki bu birinchi marta emas. Aytmoqchi bo'lganim, bugungi suhbatimizda faqat men nima qilamanki, bugun ancha odam qatnashyapmiz-da bizlar har xil shtatlardan, O'zbekistondan. Har doim ham niyat qilaman mana shunaqa mavzular chiqishi, hammaga qiziq bo'lgan mavzular chiqishi va uni muhokamasiga. Bitta narsada biz boyina o'sha Toshpo'lat Rahmatullayevni aytdilar, menga Soli Yaxiyev eshityapsizmi meni? Mana endi nima deydi, tajriba shuni ko'rsatyaptiki, agar o'sha ma'lum davlatda deylik, hozir masalan mana shu blogerlik deylik, blogerlik jarayoni, blogosfera nima uchun sobiq Sovet ittifoqi davlatlarida rivojlanib ketdi? Chunki u yerda boyina siz o'sha mavzuni bir boshlab o'tdingiz, so'z erkinligi yo'q. Haligacha davlat nazoratida ishlaydigan ommaviy axborot vositalari, agar axborot makoni deylik, o'sha axborot makonida endi hamma biladigan narsa deylik, va Rossiyada, Qozog'istonda, O'zbekistonda hali ham davlat ishtirokidagi ommaviy axborot vositalari katta ulushga ega, bilmasam juda katta ulushga ega deylik, va o'sha blogerlik harakati mana shu, buni Toshpo'lat Rahmatullayev ham aytyaptilarki, mana shu ommaviy axborot vositalarida o'z fikrini, o'zini ma'lum jarayonlarga, ma'lum hodisalarga o'zining munosabatini bildira ololmaganligi, buni uchun unga nima deymiz, minbar bo'lmaganligi uchun hamma blogerlikka o'tib ketdi degan fikr bor-da endi, to'g'rimi yo'qmi? Mana shuni tasdiqini ham o'sha Toshpo'lat aka bilan bergan savolimda oldim, javobida oldim. Sizlar nima deb o'ylaysiz, agar shu so'z erkinligi bo'lsa, ommaviy axborot vositalari hammasi xususiy bo'lib ketsa, lekin biz endi men savolam emas, fikrimni bildiryapman-da, deylik bunaqa katta blogerlik nima deymiz harakati yo'q-ku masalan Amerikada, yo bu yerda ham blogerlar bor, boyina aytganingiz HuffPost bor, blogidan chiqqan narsada, buni bilamiz hammamizu, lekin ko'pchilik insonlar o'zini fikrini o'sha ommaviy axborot vositalarida ishlaydigan jurnalistlar, shu jumladan o'z fikrini erkin bayon eta olish imkoniyatiga ega bo'lganligi uchun ham mana shu bloglar yo'q. Nima deb o'ylaysizlar? Agar shunday bo'lsa, masalan shu jarayon deymiz, mana shu harakat ham to'xtab qoladimi? Aytmoqchi, blogerlarga hojat qolmaydimi demoqchimiz? Yo, hojat qoladi, maxsus blogerlarga hojat qoladi. Masalan deylik, bilmayman. Bu lekin hali orzu Bahodir aka. Yo, orzuda gap ketmayapti-ku. Bu o'sha blogerlarga jamiyatning talabidan kelib chiqyapmiz bizlar. Bizlar hozir balki mana shu qonun qoida, assotsiatsiya va hokazo narsalar qilmaylikdagina mana shu blogerlik bo'laversin. Uni o'zini obunachisi bo'ladi, o'zini nimasi bo'ladi. Lekin masalan boshqa davlatlarni ko'ryapsiz-ku, ularda bunaqa narsa yo'q. Chunki o'sha odamlarni jamiyatni aytadigan, o'zini fikrini bir joyda bildiradigan minbar bor. Shunday bo'lsa shu narsa yo'qolib ketadimi, yo'qmi? Bahodir aka, men shu so'zingizga eshityapsizmi? Ha, juda yomon, lekin ovozingiz uzilib kelyapti-da. Bahodir aka, men o'ylaymanki, agarda mana shu so'z erkinligi bo'lsa,
deyip hala partisliklerge çek koyuladı. Çünkü blogging, blogosfera özünü nişe, yani özünü bir yönelişlerini almaklap alıp her bir blogger. O işte yönelişki özünü barışlar. Hala partislik olmadı. Hazır, kaysa bir gün, yani iki ixtisoslashyapti, ikinci günü rahatga, boshxonaga va boshqaga. Celebrity, yani o'sha san'atkorlar söz erkinlik. Juda yomon eshityapti, Solih. Bilmadim, bu endi aloqa deylik. Hozir Husnida bizni eshityapsizmi? Yo'q, Husnida ham ketib qoldi. Alo. Alo. Husnida, siz eshitdingizmi bu yerda bo'lgan gaplarni? Alo. Sizlar nima deysizlar? Endi bitta narsaki, bugun bilasiz, O'zbekistonda men endi ommaviy axborot vositalarini kuzatib boraman. O'zbekistondagi bo'layotgan jarayonlar men uchun begona emas. Bugun O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining yalpi yig'ilishi bo'ldi. Unda Senat raisi Tanzila Norboyeva so'zga chiqib, bitta narsani aytdi. Biz dedi, ijtimoiy tarmoqlarda dedi, jamiyatimizda bo'layotgan kamchiliklarni, ya'ni Andijondagi mana yaqinda bo'lib o'tgan bir tazyiq voqeani yoki deydi, fermerning yerini tortib olinishdi, tadbirkorga bo'layotgan tazyiqlarni dedi, ijtimoiy tarmoqlardan bilib ko'rib boryapmiz degan gapni aytdilar va senatorlarga murojaat qildi. Nega sizlar bu narsalarga loqaydsizlar, joylardagi muammolar o'rganilmayapti dedi. Bu nimadan dalolat beradi, Bahodir aka? Bu demak, boyagi aytayotgan mana hozir blogerlarga yaxshi yomon qisatlarni aytdik-ku, lekin mana shu bugungi blogerlarimiz jamiyatda o'zini ijtimoiy fikrini aytayotganligini, jamiyatda qaysidir ma'noda mana shunday fikr paydo bo'layotganligini, bu blogerlarimizni, bu blogerlarimizning fikri senat darajasiga yetib borayotganlik, bu davlat darajasida muammolar o'rtaga tashlanayotganligining o'zi bugun O'zbekistonda muvaffaqiyat desam, masalan, yanglishmayman. Chunki blogerlarimiz ko'rsatgan masalalar bugun mana shunday bir darajalarga chiqyapti. Shu uchun mana aytmoqchimanki, bu uchun ma'lum bir muddat vaqt kerak. Man nima deydi, Jamshid nima demoqchi edim? Man siz yo'q, juda to'g'ri fikringiz to'g'ri. Bu siz nima deydi, bo'lgan voqeani tahlil qilyapsiz-da, mana siz bizga aytib beryapsizki, ha, bu shunday. To'g'ri. Men aytayapmanki, nima uchun shu voqeani bloger olib chiqishi kerak? Nahotki o'sha Andijonda televideniye yo'q, nahotki o'sha Andijonda jurnalistlar yo'q, o'sha So'x tumanidagi rayon gazetasida ham bilmadim. Bo'lsa kerak. O'tgan safar ham aytdim buni. Negadir hali ham jurnalistlarimizda hadis kiras, ichki qo'rquv bor, ichki senzura bor. Hali uni yo'qotolganimiz yo'q. Ichki erkinlik yo'q. O'zini qo'pol qilib aytganda, o'zini ishini yo'qotib qo'yishdan qo'rqish hissi kuchli. Agar men hozir ziyoda gapirib qo'ysam, yo hokimni bir ishini tanqid qilib qo'ysam, meni ishdan olib qo'yishadi degan qo'rquv hadik bor. To'g'ri. Endi mana shu yerda biz hozir aytyapmiz-ku, bunaqa bo'lsa, bunaqa bo'lsa, bu davlat o'z zimmasiga olishi kerak emasmi mana shu masalalarni hal qilib tayinlashga? Ha, davlatni. Bu yerda bilasizmi, men hozir gapiryapmiz, mana shunaqa xulosa menga tug'ilyapti-ki, mana shu biz bugun blogerlar haqida gapiryapmiz-ku. Demak, davlatga bu yaxshida shunaqa blogerlar bo'lib turish. Albatta, davlatni bugungi kundagi jamiyatdagi kemtikliklarni, muammolarni joylab. Men boshqa narsani aytmoqchi edim. Masalan, deylik, jurnalistlar uyushmasi bor, gazeta bor, kollektiv bor, yelkadosh do'stlaringiz, maslakdoshlaringiz bor. A bloger kim? Bir o'zi bloger. Uni boyna aytganingizdek, ana u andijonlik blogerni militsiyalar olib ketdi, masalan deylik. Endi hammamiz bilamiz, bu Amerikada bo'lib yotgan narsa. Bekora haligi boshqa narsalarni gapirmaymiz-ku, mana bugun o'sha mashhur aktyor ismlari kim, Matyoq nima kusha aytyapti-ku, mana falonchi tanishimni mashinasiga 3.5 kilo nasha tashlab ushlab ketdi hammamizni deb, bu bor narsa-ku. Yoki masalan o'sha Oliy Majlis deputati turib aytyapti,
bu münaka milisanı bu işiden ne mi için İçki İşler Vazırı işten gitme yaptı? Ne kadar arız yazıp çıkıp gitme yaptı diye yaptı. Bana davlat ki bu lan. Bu lan davlat da adamı ki. Doğru. Doğru. Hazır hakikaten hem erken kur usbili ötken vatanımız Uzbekistan'ı ijtimoiy siyosiy sohadagi, o'sha davlat tizimidagi, jamoatchilikdagi hayotida hozirgi kunda blogerlarimizni, endi yaxshi ma'nodagi, to'g'ri faoliyat olib borayotgan blogerlarimizni o'rni siz va Bahodir aka tasdiqlaganlaridek beqiyos. Ular juda ko'p muammolarni internetga, ijtimoiy tarmoqlarga olib chiqib, shu muammolarni yechimiga erishishga muvaffaq bo'lishdi. Haqiqatan ham. Lekin şu orunda yana eslab qolishimiz kerak, ayrim juda ham nopokroq bo'lgan, juda ham pok bo'lmagan blogerlarimizni faoliyatini ham qandaydir darajada tartibga solish yo'llarini ko'rishimiz kerak. Chunki bitta qalib qoshlari uzaytirilgan, yog'bog'lari shishirilgan qiz faqat fitness zalda trenirovka mashq qilib blog yurtishi faqat har doim blogi shunaqa qanaqa 1.5 million podpishchigi bor masalan bunaqa kerakmas-da. Ya endi unaqalar ham bor, lekin bordi shunaqalar. Ya to'g'ri, biz boshlab aytdik-ku, blog bu kundalik. Kim nima o'zini kundalik ishini nima qilayotgan bo'lsa ko'rsatyapti. Birovga ma'qulmi u shuni ortidan pul ishlayapti-da endi. Masalan. Bu hozirgi nima deymiz, boyna aytganimizdek, hozirgi zamon texnologiyalarida biznesni bir turi. Mana Amazonni bilamiz-ku, ko'rmasdan telefonda ko'ramiz bir narsani, lekin Amazonga ishonib biz o'sha narsani telefon orqali sotib olib ko'rmasdan. Shunaqa. Hatto kiyim kechak, bilmadim, oziq-ovqat va hokazolarda. Aziz do'stlar, 3 minutgina vaqtimiz qoldi. Men o'ylaymanki, men niyat qilaman bugungi nima deymiz, bunday keng miqyosda va turli fikrlar, ya global demoqchiman, turli fikrlarga ega bo'lgan insonlarni jamlash yana bizlarga nasib qilsin. Men hammalaringizga rahmat demoqchiman. Yurakdagilar ishtiyobsizlarga katta rahmat. Rahmat sizlarga ham. Rahmat. Nima bo'lib bir nima deymiz? Karantinde endi timbolyalar ruscha so'z. Sizlar ancha yo'lda uzoqdasizlar, biz Filadelfiyada odamni zahrini odam buni so'ramadik sizlardan. Sizlarga katta rahmat. Sog'-salomat bo'lasizlar, niyat qilaman yana uchrashamiz deb. Nyu-York, rahmat kattakon. Blogerlarga insof bersin. Katta rahmat, ishingizga omad. Rahmat. Studiyadagi do'stlarimizga ham katta rahmat deyman. Albatta, uni nima qilib bo'lmaydi. Bugungi mavzuyimiz oldin bir tor mavzuda gaplashamiz degan deb o'ylagandik, u katta bo'lib ketdi. Yana oxirga yetolmadik deb ham ayta olmaymiz. Ha, juda ko'p ichida yana nimalar bor. Muhtaram do'stlar, bu Sarbon dasturi edi. Biz O'zbekiston blogosferasi haqida gapirgan edik. Bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Hozir masalan Bucks County'da bazı restoranlarga ochiq joylari bo'lsa, o'sha joylarga borib restorandan ovqatlanish mumkin. Shu jumladan bizni nima deymiz, hamjamiyatimizning katta restoranlari bilan Samarqandda ochiq 11 kunduz 11 oqshomgacha ular ochiq, tashqarida joy qilishgan. Marhamat qilishlaringiz mumkin. Дорогие друзья, хочу напомнить, что Bucks County разрешили рестораны, у которых есть outside площадки, работают, например, в том же ресторане Самарканд, они работают с 11 до 11, можно их посетить и так далее. Дорогие друзья, следующая наша программа выйдет, как я надеюсь, 26 июня, также в час дня. Аз достар, этиборингиз учун рахмат, силар билан насиб қилган бўлса, келгиси жума 26-июнгача хайрлашаман. Меҳмонлар сизга катта рахмат. Katta rahmat, salomat. Sağ bo'ling. Barchalaringizni mehribon Xudoim panohiga topshirdim. Salomatligingiz kerak. Xayr, bu Sarbon dasturi edi, Radio Philadelphia. Rahmat barchalaringizga.